Shavkat Mirziyoyev, sizga birgina savolim bor. Yoki turmush o'rtog'im siyosiy mahkum bo'lganligi uchun bu qonunlarni menga hech qanday ahamiyati yo'qmi? Axir men ham O'zbekiston fuqarosiman-ku. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan murojaat qilgan Nilufar Bozorovaning iddao qilishicha, u bir necha yildan buyon mahalliy hokimlikning adolatsizligiga uchrab kelmoqda. Ekstremizmda ayblangan turmush o'rtog'i 20 yildan buyon jazo muddatini o'tayotgani, tug'ma nogiron ekani va 3 farzandni yolg'iz boshi bilan tarbiyalab kelayotganini aytgan Bozorova Vazirlar Mahkamasining 2018-yildagi 285-chi sonli qaroriga asosan imtiyozli ravishda uy-joy olishga harakat qilib kelayotgani, ammo qonuniy asosi bo'lsa-da, uning murojaatlarini shahar hokimligi nohaq inobatga olmayotganini da'vo qiladi. Vazirlar Mahkamasining 285-chi sonli qarorida og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlar, nogironligi bo'lgan, kam ta'minlangan, farzandlarini to'liqsiz oilada tarbiyalayotgan va uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj onalarga arzon uy-joylar berish to'g'risida gap boradi. Ayol o'zining ijtimoiy holati mazkur qarorda ko'rsatilgan barcha parametrlarga mos kelishi, bu fakt esa rasmiylar tomonidan ham tan olinganini aytadi. Shu sababdan u davlat hokimiyatining yuqori lavozimli rasmiylari ko'rsatmalari asosida mahalliy hokimlik unga 3 bor imtiyozli uy-joy ajratgani, biroq yuqoridan kelgan rahbarlar va tekshiruvchilar ketishi bilan bu qarorlar turli bahonalar orqali bekor qilib yuborilganini ta'kidlaydi. 2019-yil komissiyadan adolatli o'tgan edim. Uy berilgan edi. Buni yozib ham berishdi. Telefon orqali shahar hokimligi tabriklagan ham edi. Afsuski, bularni barchasini sobiq shahar hokimi bekor qilib, mandan uyni qaytarib olishdi. Chorasizlikdan xafa bo'lib, qayerga nima qilishni bilmay qilib turgan paytimda prezident administratsiyasidan ishchi guruhi kelib, Denivaj bilan qamalgan oilalarning muammolarini eshitishdi. Mani muammoim o'z-o'zidan hal bo'lib, ikki xonali uy ham ajratildi. Chunki qonun buzilgan edi. Afsuski, bu ham qog'ozda qolib ketdi. Nimagadir ular menga uy berishni xohlashmadi. Sobiq shahar hokimi Jamshid Fozilov keyinchalik kelib, shahar atrofidan ikki xonali uy qurib berishini, ikki sutli yer ajratishini, oshxonalari, uylari bilan to'liq sharoitli uy qurib berishini va'da qilib, yozib berib, uni ham qilib bermadi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, adolatsizlikdan to'g'risida juda ham to'yib ketdim. Nima uchun menga o'xshagan oilalarni oxini eshitadigan biror bir tashkilot yo'q? Haqiqatan ayolning ixtiyoridagi hujjatlarda mahalliy hokimlik unga 2019-yilning fevral oyi, aprel oyi va may oyida imtiyozli uy-joy berish to'g'risida qaror chiqargani ko'zga tashlanadi. Chap ko'zi tug'ma ko'rmaydigan, bel sohasida disk churrasi bor, umurtqasiga temir qo'yilgan, chap oyog'i deyarli harakatsiz qolib, ishga yaroqsiz bo'lib qolgan Nilufar Bozorova hozirda yashayotgan uyi davlat dasturi doirasida buziladigan turar joylar ro'yxatiga kiritilgani, ushbu uydagi sharoit esa yashash uchun yaroqli emasligini aytadi. Ayol boshim bilan hozir bor e'tiborimni farzandlarimni tarbiyasiga qaratganman. Bularni hayotda o'zini mavqeini topish uchun bor e'tiborimni qaratganman. Yomg'ir qorlani mana shu nimasidan mana shiftlarimni ahvoli shu ahvolga kelib bo'ldi. Ta'mirlash jarayoni to'g'risi hozir qurbim yetmaydi. Majbur bo'laman ilojsizlikdan endi to'g'ri shukr qilib yashashimiz kerak. Lekin meni hozir qiynaydigan bitta narsa prezidentimiz menga o'xshagan nodigironlarni butun bir sharoitga moslangan bir xonada yashashni hamma taraflama sharoiti bor imkoniyatlarga to'la bo'lgan uyga yashashini xohlayaptilar. 3 marotaba uy berib qaytarib olinishlik hech bir aqlga sig'maydigan holat. Ayol o'zining bunday nohaqliklarga uchrayotganining asosiy sababi qamoqda qolayotgan turmush o'rtog'ining o'ziga nisbatan ilgari surilayotgan terrorizm va ekstremizm bo'yicha ayblovlarni 20 yildan buyon tan olmay kelayotganida ekanini taxmin qiladi. 2019-yil adolatsizlikka uchrab hamma narsadan qo'l siltagan paytda mana 2020-yil ham hujjat topshirib ko'rdim. Yana o'sha holat. 2 yildan beri shahar hokimligida qonun buzilib keladi. Yaxshiyamki, yaqinda Qashqadaryo prokuraturasi bu qonun buzilganligini aniqladi. Shahar hokimi birinchi o'rinbosari Ismoil Jo'rayevga hayfsan e'lon qilib, komissiyani bekor qildi. Lekin hozirgi vaqtda men ularga shahar hokimligiga murojaat qilyapman. Haqiqatan ham komissiya bekor bo'ldimi?
boshqatdan bo'ladimi? Haqiqiy qonuniy insonlar o'tadimi deb necha marotaba savol bilan chiqdim. Shahar hokimi bilan uchrashishga harakat qildim. Matbuot xodimiga necha marotaba yozma ravishda yozib, telefon orqali ham gaplashdim. Lekin biror bir kishi eshitishni ham xohlamadi. Shahar hokimi men bilan gaplashishni, uchrashishni xohlamadi. Shavkat Mirziyoyev, sizga birgina savolim bor. Yoki turmush o'rtog'im siyosiy mahkum bo'lganligi uchun bu qonunlarni menga hech qanday ahamiyati yo'qmi? Axir men ham O'zbekiston fuqarosiman-ku. Nima uchun nogironlarni qo'llab-quvvatlash? Sizni o'zingizni biron chiroyli gaplaringiz bor. Nogironlarni biror bir o'zbek ayolini, nogiron ayolni ko'z yoshini behuda oqishga yo'l qo'ymayman degansiz. Men adolat xohlayman. Uch marotaba uy berilib, qog'ozda qolib ketdi. Sizdan iltimos, bizga o'xshagan oilalarni ham oxini bir eshitib ko'ring. BBC mazkur masala yuzasidan tug'ilgan savollar va ayolning iddaolari bo'yicha izoh olish maqsadida Qarshi shahar hokimligiga murojaat qildi. Hokimlik vakili holat qonun doirasida o'rganilib, o'rganish natijalari esa tez orada ma'lum qilinishini bildirdi.